Sizlar bilan yana David Bulldrop. Bugungi videomizda Bulldrop topdan kesib ko'ramiz. 900 coin bor akkauntimizda. Ancha bo'lib topdan kesib video chiqarmaganimga obunachilar so'radi, open case video chiqaring deb, mana chiqaryapman, balans bor. Давай boshlanishiga 399 ochamiz. Bismillah. Давайте berib yubor endi. Блять, buni statrikini bermaydi-da, qani o'zi. Давайте 2% bilan 700. Yaxshi, bitcoin, молодцы. Yana bitta gol. Давайте 3000, 5000 ayamay ber jalla, ukajonim, 460 ming, 500 ming shunaqa normal. Yaxshi, давайте yuqori hafta bitta risk qilib ko'ramiz. Chunki yuqori hafta нормальный beradi, agar bir bersa, o'shaning uchun riskdan qochmanglar. Давайте 910 berdi mana. 1000. Yo, пидорас. Yana bitta ketmaydi ekan. Okey, qanaqa keys ochsa ekan endi? Давай mana bugun keyin 30 keysdan bir 4 talik, 5 talik ochib kontrakt qilib yuboramiz. 150 ta ketdi 5 talik. Давай mana bularringdan berib yubor, jigar. 115 ta normal. Yana bitta ochib turib kontrakt kiritib yuboramiz. Go kontrakt. Aha, давай, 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 давай. Necha bu? 125. Ko'ramiz bizga necha berar ekan. 125 tikdik bizga. 159 yaxshi. Ну, zarar emas. Okey, давай 99 ta ochamiz dublon. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar jigarlar. Nima demoqchi edim? Aktiv pas, o'tayam pas aktiv jigarlar. Like bosmasanglar bo'lmaydi, sizlar podpishinglar kerak menga. Yo'q, yuqori hafta bermadi dublon. Yana bitta ochib qo'yaylik, bo'pti. Ko'ngil uchun yana bitta. Uchtalik, ikkitalikmi? Nima bo'lyapti? Hozir bilat bug bo'lyaptimi? Давай 198 ta ikkitalik. Yo, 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 yo. Zarar. Biza hozir ochgan edi, bermadi bizga. Давай Scorpion ochib ko'ramiz 150 lik. Ну, bu keys ham zo'r beradi, maslahat beraman. Men bu 1700 bilan men bu tushgan menga qazni past bitta bor edi. Ну, maslahat beraman. Давай statrik shuni. Yo'q, нормально, ну 195. Men buni statrik tushgan 1800. Ну, narxlari oshib ham tushib yuribdi ekan. Bu statrikini bermadi-ya. Okey, ketdi ikkitalik propustить bilan 300 ta. Iya. Nima bo'lyapsan, Bulldrop, блядь? Давайте berib yuboribdi. Давай yuqori hafta ikkitalik ochamiz. Endi ham berish kerak, jigarlar. Aytdim, beradi. Sotamiz. 861 balans bo'lsa, mana shu Privoki degan keysni ochaylikchi. Bizga qanaqa berar ekan bu keys? Давай ishla, блядь. Ungacha Telegram kanali reklama qilamiz. Telegram kanaliga o'tib qo'yishni maslahat beraman, chunki har kuni 99 diplom kod tashlayman, bitta aktivli mana tepada ham tashlaganlarim bor, mana bunaqa olishadi. Pulpas, pulpas tashlayman, skala tashlayman, mana bunaqa 75 lik mana 3 kishi oladi. O'shaning uchun Telegram kanaliga o'tib qo'yishni maslahat beraman, jigarlar. Foydasi tegadi albatta. Bu keysdan mana bu tushgan, boshqa tushmasa kerak deb o'ylayman, deyman. Goring nizkiy. 3 hafta ochib turib kontrakt qilamiz. Yuqori. Yana bitta yuqori. Ну, o'rta hafta ikkitalik, keyin go kontrakt. Ya balla, bu shu bermayapti ya bu keys. Umuman bizga pul bermadi. Давайте 86 bir 400 500 berib yubor bizga. Qarag'ayotda yo'q. 599 bu coin bor. Давай 69 ochib ko'ramiz. Давай Bulldrop endi. Parod qilma. Propustить bilan ochsam qiziq qolmayapti, jigarlar, to'g'rimi? O'shaning uchun biz propust ochamiz. Блять, eng musul оружие tushdi bizga. Ketdi yana bitta. Berib, блять, omad kelmayapti cho'ta shu kunlarda Bulldropda. 114, давайте statrik. Yaxshi statrik bo'lmasa ham norm plyus berdi. Давай endi Bulldrop parod qilmasdan bitta ber. Voy, qol, qol, qol. Va, opalarimiz. So'kinmaymiz, so'kinmaymiz. 1000 dan ortib ketibdi. Ну, bu 60 ta o'zi mana shunaqa bo'lishi kerak. Давайте 400. Yo'q, что-то bu keys. Давай yuqori ochaveraylikchi. Bir gap bo'lar, bir 1000 2000 tushib qolar endi. Omad bo'lsa tushib qoladi-da. Yaxshi desam 36 ekan. Bundan ham 3 ta ochib qochamiz. Yo'q, bermadi. Давайте Robloxdan ochib ko'raylikchi bir Toretto. Toretto berishiga ishonmayapman-da, chunki Roblox zo'r ham berib yubormaydi bolalar. Qol, qol, qol. Va onamizki. Shunaqa ham bo'ladimi? Qolmaysanmi, bilet? 155 deng, 115 deng. Voy bala. Haromxo'r. Endi yuqori avto berib yubor. Voy jallab. Va onasini bo'pti. Ah, haromxo'r. Bermadi-yu, nima omad kelmayapti bolalar. Chunki sizlar like bosmayapsizlar-da. Like bossanglar mana hozir beradi. Mana like bosganlar uchun ochaman shu 139 dan. Kerak endi. Like bosganlar uchun ochaman mana bu keys. Ishla Zaynab. Nima shu buldirib, internet yaxshi buldirib to'zi qatyapti. Internet yaxshi ishlayapti, buldirib to'zi qatyapti bolalar. Bo'pti, skala ochaveraylik. Ну, skala umuman yaxshi bermayapti. Plyusga kiritmasa ham kerak deyman bu keys. Bitta 1000 berib olib ketmasa jigar. Qol, qol, voy блядь, karambit o'tib ketdi. Ну, yaxshi berdi. 208 125. Ну, foyda. U nosh babi yo'q edi ekan, yuqori avto ekan u keys. Nosh. Uf, StatTrak bermaydi-da. Блядь. Jichi-jichi plyus beryapti, нормальный plyus bera olmayapti-da harom. Deagle StatTrakini umrida bermaydi. Давай yana bitta. Berib yubor buni, 1000 bilan shuncha ochaman, bitta 1000 berib yubor. StatTrak bermaydi, zaybal. Uzr ko'p so'kinib qo'yapman, chunki mana bu haromxo'r PUBG bo'ldirib majbur qilyapti so'kinishga. 3 talik ketamikin? 2 talik пропустить bilan 166 ta. Voy бля. Bittanikini ham chiqarib bermadi, haromi. Ikkita minus berdi, StatTrakini bergani yo'q. Piter boru. Нормальный bermayapti haromxo'r bo'ldirib. Va onalaringni emsin.